Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Andijon mashina bozoridan bu qismga chiroylik qilib Matislardan xudo xolisa ich qism oldik akalar. Variantga chiqadiganlari Adelni 1000 1.5 puli borga Adelni qilib chiqardik. Bank orqali chiqadiganlarini Adelni qilib chiqardik. Ko'rasizlar, xudo xolisa ich qism oldik Andijondan Matislardan. Gazini bosamiz. Bozorda simidan mana tashqarigacha chiqib ketgan mashinalar. Narxlar tushyapti akalar. U mana shu bozordan tashagani bilinibdi. Sağ olunlar. Yeni kısımlarda görüşkünce. Adamlar bütün umurunu kıyın işlerde, ağır işlerde ve en asosiyası kem aylıkta işler ötküz borçluğa tayyorum. Lekin bir ay vaktini biznes borçluğa tavakkal kılıp kura almayız. Mesela ben 6 yıldan beri biznes kılıp hazır geçe 1 milyon dolarından köprü topken bulamam. Ve hayatımda biznesiz tasavvur kımayım. Umuman borçluğa işlerine uyulamayken ben. Fakat biznes. Katta bulunumun özü biznesin orkasıda özümün tecrübemden ötküzüp kurdum. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Ozon, Wildberries va shunga o'xshagan 5 tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 ming dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz, qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Ozondagi savdoim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va shu darajaga sizlar ham chiqishingiz mumkin. Katta-katta pul foyda topishingiz mumkin biznesning orqasidan. Bemol bizga kelib, Sof Akademiyaga kelib, biznesni o'rganib ketishingiz mumkin. Butun Rossiya bo'yicha, boshqa shahar, boshqa davlatlarda ham o'rgata olamiz. Xo'p, akalar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Malushniy Svetdagi xo'p, bestimiz akalar, yumshoq balonlari qo'yilgan. Kraskalari bormi? Kraska kapot kirillovda, petno bor aka. Kapot kirillovda? Qo'yaymi, suv. Petno bor, qolgan joylari toza. Ha. Xo'p. Beskansener bestimiz luks akalar. Mana oldi holatlari. 4 yumshoq balon. 4 yumshoq balonlari, pultlari bor. Putlari bor. Xo'p. Rul holatimiz chexol, bar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, mana akalar. Poli tashalgan. Bo'ldi, men seni qilib qo'ysam o'taman aka. Xo'p. Bo'ldi. Yaxshi bor. Tanirovkalari qilib qo'yilgan. Nechta buldingiz narxini? 4800 kami bor aka. 4800 kami bor, kelishtiramiz. Variantchi bank yo'llari. Variant bank yo'llari. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91lik. 169. 10 20. 10 20 raqamlarga aloqaga chiqsin. Bermaganimiz bo'lmadi mana shu bozorda. Qancha? 4200 ga berilmayapti. Gap yo'q, aloqaga chiqaramiz akalar Andijon mashina bozoridan. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga Valsheni Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Choni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. Xo'p, akalar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan obunachilarimizga Andijon mashina bozoridan. Xo'p, kraskalari qanday buni aka? Mondan narigindami? Nari eshigida bor. Qolgan joylari toza. Toza. 120 ming kilometr yurgan. Luks mashina. Ochib qo'ying oldini. Hop. Mana ketdiralik. Qatorlari chotki yo'q, ha? Chotki. Mashina yangi, xudo xolisa gazi bor akalar, pulti bor, akkumulyator holatimiz. Oldida kamchiligi yo'q. Yo'q. Pultlari bor, balonlarimiz yumshoq mana yurishlar uchun. Xo'p. Chexollari taqib qo'yilgan. Udari taqilgan. Zo'ridan ha, bar qo'yib qo'yilgan Spark rul. Magnetofon bu yoqda mana akalar, 120 ming kilometr toshni yuribdi lekin. Toshni bu. Mana bu orqalari. Arqa holatiga keladigan bo'lsak, running qildirilgan. Oy, malades mana akalar. Mashina luks. Best luks bo'lib ketib taqdimotda. Gazmanu yangi, zapaskalar yangi. Gazi yangi, zapaskalari yangi, zadnovit kameralarigacha bor akalar. Gazi 65 talik. 65 ta yangi. Necha pul deymiz aka narxini? 6350 deyapmiz. 6350 kami bor. 2010 dollardan 6000 tepasini aytyapmiz. Biz hali narsa sotish. Kelishtiramiz, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Krastoyni ham hali 6800 deyapti kraskasi borlar.
Bermaganingiz bo'lmadimi bugungi bozor? Yo'q, o'tgan bozor bermadik. Ha. O'tgan bozor 58 yarimga bermadik. Bermadingiz, qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Bank, variant, barter. Biz bank qila olamiz. Bank orqali kelishamiz. Telefon raqam bunga? 17. Telefon raqam mana ana. Oldida bor? Oldida bor. Xo'p. Qani telefon raqamimda? Ha, mana. 91499 8115. 33lik. Xo'p. 499-8115 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Dokument shu yerda bitadi. Bank orqali kelishamiz ekan akalar. Xo'p, akalar 2009-yilda ishlab chiqarilgan best. Kraskalari bormi aka? Chaqachuqoy oldi-orqalari bor. Chaqachuqolariga bor. Xo'p, oldi orqalari butuni? Motorni bir ko'rsataylik. Xo'p, akalar. Motor holatimiz, best konditsioner mashina bestimiz. Akkumulyator holati, motor holatimiz, gazlari bor, oldi holatlari. Hoppa. Sizlardanmi bu? O mashina olib qo'yek aka. Chexol. Xo'p, rul holatimiz barqob bo'lgan, lilolim polik, eshik holatimiz akalar. Gap yo'q, 498 000 km yurgan, magnitofonlari bor. İçki salonlarımız, pardalara kopulgen moşina. Gazı 65 TL ya ki. Kayırdaki moşina hazırda. Blok başının moşinası. Arkanı yamaçı bağırın. Bana gel. Dekonçili moşina. Gap yok. 65 TL gazları bilen dekonçilik. Çakıları, bu tomondan görünüşleri. Hop. Neç bildiğimiz akın arkada? 4300 kemi var. Neçi değil? 2009, 4300 kemi var. Geliştiremiz. Hop, bugünkü pazarda verme gelmemiz için. Hoşçakalın, alakaya çıksın. Alakaya çıksın, geliştiremiz. Daha olası. Telefon rakam. 91'lik. 291. 68-37 rakamlarga aloqaga chiqavorasizlar. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustang Us kanalining aziz obunachilari, musofirda yurgan aziz aka-uka, opa-singillar. Mustang Us kanalida birinchi tur rozigirishimizga start berdik. Berganda ham bombasiga start berdik. Birinchi tur rozigirishimizga bizda biletlar soni 3600 ta, bilet narxi 1500 rubl. Mana shu ekranlaringiz pastda turgan nomerga Sberbank kartamiz ulangan hamda Telegram ulangan. Bizga 1.5 ming rublni tashlaysiz, Telegramdan original chek jo'natasiz. Va o'yin ishtirokchisiga aylanadi. Xo'p, best minaman degan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan bestim zaryadkan bor mana zapasga. Gap yo'q, mana. Eldor. Best minaman degan obunachilarimizga. Xo'p. Gap yo'q aka, o'taman, xo'p. Keyin moli ham yonidagi. Bo'ldi aka, xo'p. Xo'p. Chexollari taqib qo'yilgan, gazlari bor mashinani yurishtirishlari. Spark rul akalar, 271 000 km yurgan Pioneer magnitofonlari yaxshidan qo'yib bo'lgan. Xo'p. Xo'p akalar. Patrollarni ham oldingmi? Patrollari mana akalar, kurja. Chiroyli qilib bo'lgan mashina. Voy, alg'ani ham ko'rib bo'lmoqlar. Qani? Vo! Haqiqatda chiroyli. Go'zal mashina ekan. Shu chiroyli qilib minilgan mashina akalar. Gazi bor. Kraskasi qanaqa oshtog'a? Benzinni ham gazni ham bir xil yuradi. Kraskalari qandaydi? Bitta kirilar bilan bitta eshik, keyin orqa eshikda ham cha petno bor. Orqa eshikda petno bor. Mendan so'ramaysiz. Kecha narsan, aka natar. Xo'p, konditsioner bor akalar. Bor, ishlaydi. Xo'p. Shartnomani anaqa degani bor. Pultlari bor. Va mana. Xo'p, ichki salonlarimiz ko'rishinglar mumkin. Ha? Ochdim shekilli orqani. Ochiq ekan. Xo'p akalar, mana balonlarimiz. Xo'p, bo'ldi aka.
Hop hop ötəm. Bu acəkə banka oralarga çayda alıb oturar. Bunun narxı neçə pul? 5000 kəm. 5000 kəm var, kelishtiramız. Variant bank yolları? Bank sıkıverilir. Bank orqali kelishamiz. Bu neçə pul verməyapsız? Sir bolmasa qoşulsa aloqa çıxsın. Yo, endi çıxdıq-u. Birinci bazar. Şurada bitadı telefonu qan. Yo, bitta aytamızmı nömerdi? Bitta aytamız. 90 lik. 256. 256. 4383. 4383. Bunisi. 2010. 2010-chi yil. Va, bir 40% yer berdi, kraskalar bor, mashina. Mashina butun. Motorlari 9 gazi bor. 2019 65 tali gazi 102 ming yurgan. Ahlida endi mashina bu. Meni mashinamga shunaqalar bo'lsa, qo'y beringlar buyurib. Xo'p, motorlarini ko'rsatamiz. Xo'p, hozirdaman. Ziyoda ham bor. Xo'p, kondisioner bor, gazi bor. Akkumulyator holatimiz oldilari. Qobilak ham olib qo'ysa bo'ladi, men telefonni. Xo'p, ichki salon, eshik holatimiz. Xo'p, akalar 100 ming da atrofida yurgan mashina. Xo'p, puli tasab bo'lgan. İçki salonu gelir. Bugün oyup gelir. Bolda ki? İşte bol. Hop. Gaz 19. Gaz 19. Ya ola o halde. Çekleri joyda. Bunusu ne tipi hoştuğa? Tör yarım kamı bol. Keleştiramız. Varianti bank yolları. Kıberiler de. Bunun gibi baha verişme yaptı mı hazırda? Türkiye'ye çoğu verirsin. 4000 verici. 4000 verici verme yapsız. Telefonu kan bunu suya. 90. 90 lig. 256. 256. 45. 43. 83 rakamları gel okuyu çık orasılar. 43, 83. Ben bunu etkileyecek mi? Olay. Ne çiyle buna ki? 2010 yıl. Stanlon Svet'te. Gel he. 20 faiz kiraskası var. Sıraşlı iması mı? Yok. Balonlarımız yumuşak. Tut da. Hangi balon? Kaputta. Kere için. Kaputta? Yulmadı. Yuluyan yok. Betin yulmadan okulayan. Oy. Masa mı? Boldu tamam. Poli tasap bo'lgan chexol. Akalar 321 ming yurgan. Mustang o'z YouTube'dan. Poli. Gap yok. Gap yok aka. Gazlari bor. Necha bildingiz narxini? Puliga 4300 bo'ladi. 4300 kami bor. Variant bank yo'llari. Bankga bera olamiz. Bank orqali kelishamiz. Bugun qancha ko'rdik? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 38 yerda bugun. 38 qilishyapti. Bermayapsiz, qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Telefon raqamingiz? 93 lik. 254. 254. 34. 34. 17. 17 raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Bozoringiz bersin. Necha yil aka buni? 2008 yil. MX89. MX89 Lux kondisionerdan minaman degan obunachilarimizga oq rangda balonlari yangi. Yangi qop bo'lgan balonlari. Qancha yurgan bu? 224. 224 ming kilometr yurgan mashina. Oxirgina. Xo'p. Bar qop bo'lgan. Xo'p, 324 ming yurgan. Hoy aka. Xo'p. Hamma mumli. Xo'p, akalar gazi bor. Qo'shib sotib olsa Jiguli. Holatimiz. Minusga tayyor, gazlariga. Gazi 65 talik. Nech pul deymiz aka narxini? 4300 deyapsiz, kamini qilib. 4300 dollar kami bor, kelishtiramiz. Variantchi bank yo'llari. Bor. Kelishtiramiz, ha? Xo'p, bugun qanchaga bermadik? Birinchi bozor. Dadil yopishmadi. Sizga ham ko'rib qasi yo'q qaraydi. Xo'p aka. Beramiz. Telefon raqamimiz 93 lik. 93 lik 413 413 5555. 5555 raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz. Mana ona. Do'stim, ona ham ovora. Kingisi. Xo'p, 5. Xo'p aka. 5. Bestimiz necha yil? YouTube aka. Mustang o'z YouTube'dan. Bo'ling, oling, 5. 2008 yil. Kraskalari bormi aka? Bor, 15-20 foiz. 15-20 foiz. Qattiq kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Butun. So'ylari butun. Qadavoylari o'ta go'zal. Go'zal, xudo xolisa. Bilaman, rasvoti yo'q. Bo'lavoradi. Xo'p, akalar. Mana ko'rishinglar mumkin. Ichki salonga keladigan bo'lsak, rul holatimiz, sidina holatimiz barqa bo'lgan.
347 mi yürüyen magnetofon, lilolum poli çihol. Hop. Arada 5000 dolar orası mı? Olur ama. Ya bir ya çıkardı o zaman Bastian. Ya abi. Bu ya mesela metan temir. Temir metalları var. Moşine tayyor aka. Tayyor. Neç bildiğimiz narxini? Bu ham mana bu monizda 4300 deya. 4300 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. So'rashyapti. Bozordami? Bozoringiz. Xo'p, telefon raqam bunisiga. 93. 93lik. 413. 413. 5555. 5555 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Oling jahonni ham deb, o'zini ham oling bu yerni ham. Jahon aka nima gap? Charchamayapsizmi? Do'stlar, uzoq yaqin deylarga salom. Gap yo'q. Like bosinglar, Turkiyadagilar ehtiyot bo'lib ishlanglar. Bo'ldi, gap yo'q. Endi kelsinglar. Mana akalarimiz. Ha, ehtiyot bo'lib. Alloh yomonat. Ha. Vatandoshlar, vatandoshlar. Gap yo'q. Xo'p, akalar 2007-yilda ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan obunachilarimizga. Mashina luks aka. Gap yo'q. Balonlari ham yaxshi. Sharlari bor, balonlari yaxshi. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz akalar. 2000 ga. Variant banki ulari bormi bunga? Bank orqali kelishamiz. Kelish beradi. Kelishamiz. Aka, hozir mashina orqadan yuruvdi. Hozir shunday o'taman aka. Qayerda sizniki? Bo'ldi, bo'ldi, o'taman. Xo'p. Qasin aka. O'taman, xo'p. To'xtab turinglar. Xo'p, xo'p. 7-yil. İçki salon. Xo'p, lilon polik chiqullari qo'yilgan. Shu aka. Qanday bosib bunga? Antina chiqmayapti hozir. Hozirgisini qayerdan ko'ramiz? Qo'yganmiz. Ramboymoz. Ha, shu o'qigan uni. Haligini aytyapti. Nimani bosaman, shuni ayting. Mana oling. Podpisga qilib qo'yas, bo'ldi. 421 ming kilometr yurgan. Xo'p, ichki salonlar. Ba'zan oling. Xo'p, xo'p. Mana akalar. Xo'p. Orqasini tortib beraymi? Arqa holatlari mana akalar. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Orqalar. Mana salonlarni ham qo'yib qo'ying, zo'r. Faylarni ham qo'yib qo'ying. Xo'p, akalar. Bo'ldi, bosib qo'ysam bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Bo'ldi aka. 3000 bo'lsa 3000 dollarga. Kelishib beraman aka. 1000 dollar bo'lsa ham chiqaradi 2000 dollar. 1000 dollar puli borga? Bank orqali. Bank orqali kelishamiz. Bank qo'ymaylar uni. Xo'p, telefon raqam bunga. 33lik. 172. 10. 10. 99. 99. 3000 ga beramizmi? Beraman. Tahrjat. Yili necha buni aka? 2006. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari? Kraskalari UV-larda bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Suvlari butun. Oldilari pechat. Pechat holatda. Bestimiz akalar mana. Motor yaqinda qilindi. Motorlari 2 oy 3 oy bo'libdi, yangi qilib qo'yilgan ekan akalar. 0 dan motor. 0 dan. Xo'p. Oldilarini ko'rsataman akalar. Yozib bor. Usulitlari ham toza. O'zini usulitiri o'zini holatida radnoy turibdi akalar. Akkumulyator holatimiz. Motorlari go'zal. Motorlari 2 oy 3 oy bo'libdi qilib qo'yilganiga. Balonlarimiz holati mana akalar. 2006-yilda ishlab chiqarilgan chexol, lilolim poli akalar rul holatimiz. Xo'p, 485 ming yurgan mashina. Gazi bor. Hop. Ichki salon akalar mana. Hop. Orqalari ham chiroyli. Nech pul aka buni narxi? Buni 3800 kami bor. 3800 kami bor, kelishtiramiz. Kelishtiramiz, arzon beramiz. Bank orqali kelishamiz, ha? Adavoy motor, korobka go'zal. Joyida. Ha. Bor pulini bersa, qolganiga bankka beraveramiz. Bank orqali kelishamiz. Kelishaveramiz. Telefon raqam. Telefonimiz 88lik. 177. 177. 02. 02. 00. 00 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Bunisichi? Bunisi 2009-yil. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskalari? Kraskalari ikkita petnosi bor. Qolgan joylari toza. Qolgan joylari toza. Gazi bor. Gazlari bor, balonlari ham narman. Bo'ldi. Kelajakimni ko'rsatsin. Xo'p, ichki salon chexol polik. Mashina prostoy. Xo'p, 275 ming yurgan. Ha, rul gidralika.
Tak prostoy rul gidralik akalar. Hop. Ko'rsatdim ha. Bu motor holatiga keladigan bo'lsak. Nima akalar? Oldilari pechat. Haqiqatda mana akkumulyator holatimiz. O, gidralikamiz. Gidralika. Gazi bor. Oldilari pechat. Pechat. Mana bu tomondan ko'rinishlari akalar. Hop. Yine 2018 gazı ancha muncha shumka qilingan pechat orqalar. Arqalari ham pultga ochilar ekan, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Bunisi necha pul aka? Buni 4200 dan o'tib beramiz. 4200 kami bor. Variant bank yo'llari u ham mana shu bor pulini beradi, puli yetib bo'lsa, qolgan bankdan olib olamiz. Kelishamiz. Ha, bank bilan kelishaveradi. Bo'laveradi. Telefon raqam bunisiga. Telefon 88lik 177 02 00 raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Bozoringiz bersin akam. Sim bo'lib ketdi. Xo'p. Nechi yildagi yili? 2008-yilda ishlab chiqarilgan akalar, Matiz so'ragan obunachilarimizga MX pozitsiya luks mashina. Balonlarimiz yumshoq balonlar qo'yilgan. Kraskalari bormi aka? Kraskasi 3-4 ta detalda bor. 3-4 ta detalida bor, qolgan joylari toza. Toza. Xo'p, motor holati akalar, rasxoti yo'q deyishyapti, gazi bor akalar. Xo'p, mana ko'rishinglar mumkin, pulti bor. Oldi holatlarimiz akalar. Hop. Balonlarimiz. Hop, eshik holatimiz. Sidina holatimiz chexol taqilgan, barq qo'yilgan. 443 000 km yurgan mashina, poli tasalgan. Xo'p. Hop. Mana akalar. Odam bor ekan, olmadim. Shtoba aybki buyurmaysizlar. Gazi bor 65 talik, chaklari joyida. Mana bu tomondan ko'rinishlari, orqalari butun ekan akalar. Hop. Narxi nechi pul buni aka? 4000 dan dinni o'tib beramiz. 4000 kami bor. Variant bank yo'llari? Bank bo'ladi, variant bo'lmaydi. Bank orqali kelishamiz, variantga yo'q. Bugun baho berishgani qancha bo'ldi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 3.5 ming berishdi, bermadi. 3.5 ga bermayapsiz. Bermadi. Telefon raqamingiz? 93lik. 419. 6444. 6444 raqamlariga aloqaga chiqsin. Yana bormi? Bor. Qaysi biri? 91lik. 91lik. Bir marta keldim. Telefon so'raman. 287. 77 72. 77 72 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ha, yana bir mashina bor. Ha, qani? Necha yili buni aka? 2012-yilda ishlab chiqarilgan, stalnoy svetda shoxlari bor. Mashina prosto ya? Prosto gidralika. Rol gidralika, yevro variant akalar. Yumshoq balonlari. Xo'p, oldi holatlarimiz akalar, mana Matiz so'ragan obunachilarimizga. Hoppa. Motorlari yaxshimi aka, hadavoylari? Zo'r motor, hadavoy. Joyida. Kraskasi qanday? Kraskasi. Voy, bir tomonda G avsijit qilingan, udari yo'q. Nasi tomondami? Bir tomonda, ha. G. G. Udari yo'q. Chexol bar akalar, polik. Xo'p, 356 000 km yurgan mashina. Tonirovkalari qilib qo'yilgan, orqa holatlarimiz, chexollari taqilgan. Xo'p, akalar mana. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Bunisi necha pul? Narxi? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Bank orqali kelishamiz buni. Buni necha pulga bermadingiz? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 4000 ga bermadik. 4000 ga bermayapsiz hozirda. Telefon raqamingiz? 93lik. 419. Yana 6444. 6444 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Yana bittasi? 90lik 145 72 77 raqamlariga aloqaga chiqsin. Bozoringiz bersin.